Pokiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 15 fevral dushanba kuni Jizzax viloyatining investitsiya loyihalari taqdimoti bilan tanishgan edi. Taqdimotda jami 515 ta loyiha haqida ma'lumot berilgan. Loyihalarning umumiy qiymati 35.5 trillion so'mni tashkil etadi. Gazeta o'zining ma'lum qilishicha, ushbu loyihalar doirasida 3 kompaniya viloyatda avtomobil ishlab chiqarishni rejalashtirgan. Bular Jizzax Auto Motors Asia hamda Jizzax avtomobil zavodi. Korxonalar va tashkilotlarning yagona davlat registri ma'lumotlariga ko'ra, 2020 yil yanvarda ro'yxatga olingan Jizzax avtozavodining yagona ta'sischisi Rudel tijoriy avtomobil va yengil transport chakana savdosi bilan shug'ullanadi. O'z navbatida Rudel ulushlariga Mirbahrom Asrorov, Doniyor Davlatiyorov va Murod Mirzasharipov egalik qiladi. Taqdimotga ko'ra, 2020 yilda Rudel kompaniyasining Jizzax zavodida yengil avtomobillar ishlab chiqarishning 2-chi bosqichini amalga oshirish rejalashtirilmoqda. Sentyabrda mazkur maydonchada Kia, so'ngra Lada va Renault avtomobillari taqdimotlari o'tkazilgan edi. Loyiha qiymati 700 milliard so'm, ishlab chiqarish quvvati 100 ta avtomobilni tashkil etadi. Zavodda 860 ta ishchi o'rni ochilishi kutilmoqda. Ishlab chiqarish uchun Korea Eksimbanki kredit mablag'larini ajratadi. Ikkinchi bosqichda biz butunlay boshqa avtomobilni chiqaramiz. Hozirda u hech qayerda yo'q. U mustaqil davlatlar hamdo'stligida namoyish etilmagan. U O'zbekiston hududida butun mintaqa uchun eksklyuziv ravishda ishlab chiqariladigan yangi Kia mahsuloti bo'ladi. Bizning hisob-kitoblarimizga ko'ra, u hamyonbop avtomobil bo'lib, eksport ham qilinadi, deya ta'kidladi Doniyor Davlatiyorov. Jizzax avtomobil zavodi 2017 yil 23 may kuni ro'yxatga olingan. Jizzax avtomobil zavodi 2021 yilda Volkswagen tijoriy avtomobillarini ishlab chiqarish bo'yicha ikkinchi loyihani amalga oshirishni rejalashtirilmoqda. Jizzax hokimi Ergash Soliyev Moskvaning bir qator universitetlari bilan hamkorlikda xususiy universitet qurilayotganini ma'lum qildi. Bundan tashqari, yoshlarning takliflariga asoslanib, avtomobil sanoati rivojlanib borayotgan viloyatda Jizzax Politexnika instituti bilan hamkorlikda Toshkentdagi Turin Politexnika universitetining fakultetini ochish rejalashtirilmoqda. Bundan avval O'zbekistondagi bir nechta kompaniyalar 2021-2023 yillarda avtomobillar, pikaplar, yuk mashinalari, mikroavtobuslar va boshqa avtomobillarni ishlab chiqarish va yig'ishni yo'lga qo'ymoqchi ekanligi haqida xabar berilgan edi. Spark, Nexia, Cobalt va Gentra kabi modellar sotuvi yil boshidan to'xtatilgan edi. Bu kompaniyada boshqaruvning yangi tizimiga o'tilayotgani bilan izohlangan. UzAuto Motors qator xaridorgir avtomobil modellariga mijozlar bilan shartnomalar tuzishni mart oyidan qayta yo'lga qo'yadi. Bu haqda Kun.uz manbasi ma'lum qildi. Spark, Nexia, Cobalt va Gentra kabi Asakadagi zavoddan chiqadigan avtomobillar sotuvi bir necha hafta ilgari vaqtincha to'xtatilgan. Yanvar oyida UzAuto Motorsning avtomobil ishlab chiqarishi o'tgan yil yanvar bilan solishtirganda 4 barobarga qisqargan. Masalan, Lacetti Gentra modelidan atigi 5 dona ishlab chiqarilgan. Kompaniya buni biznes jarayonlarini boshqarishning kompleks avtomatlashtirilgan tizimiga o'tilayotgani bilan izohlagan. Qayd etilishicha, yangicha boshqaruv tizimida ishlab chiqarish, sotish, kadrlar bilan ishlash va buxgalteriya hisobini yuritish to'liq avtomatlashtiriladi. Avtomobillar savdosining shaffofligi ta'minlanadi. Sotuv bunga qadar tuzilgan shartnomalar bo'yicha barcha majburiyatlar bajarilishi ma'lum qilingan. Yangi tizimning joriy etilishi mijozlarga avtomobillarni yetkazib berish vaqtiga ta'sir qilmaydi, deyilgan kompaniya axborotida. Ayni kunlarda internetda O'zbekistonga Chevrolet Onix modelidan bir necha dona olib kelinganini ko'rsatuvchi surat tarqaldi. UzAuto Motors matbuot xizmatining gazeta o'ziga tasdiqlagan yangi model mahalliy iqlim sharoitida sinab ko'rish va potensial xaridorlar fikrini o'rganish uchun namuna sifatida keltirilgan. O'zbekiston avtosanoatchilari Chevrolet Onix ishlab chiqarish o'zlashtirilishi haqida 2019 yildan buyon aytib keladi.
Avvalroq Chevrolet o'z modellari qatorini yangilashi sababli UzAuto Motors AQShdan import qilib kelingan avtomobil uchun shartnoma tuzish to'xtatilgandi. Yangi avlod O'zbekistonda qachon paydo bo'lishi hozircha ma'lum emas. O'tgan oyda yangi avloddagi Chevrolet Tracker'ning bazaviy komplektatsiyasi narxi 166.9 million so'm. Komplektatsiyasi esa 222 million so'm bo'lishi ma'lum qilingandi.